chayanni bolasimi, значит chayan bo'ladi. Ilonni bolasimi, значит ilon bo'ladi. Shalaq o'rik ekdingmi, atam banan tushmaydi, shalaq o'rik ekiladi deki. Shalaq o'rik pishadi joyda. Bo'lganda siz, men chetda o'tirgan erlar, uydagi ayollarimiz, xotinlarimiz, o'sha bolalarimiz onasi kim? Bola kopya shu bo'ladi. Tamom. Xulq-atvori ham, qilig'i ham, madaniyati ham, odob-axloq, farosati, e'tiqodi, diyonati hammasi shundan bo'ladi. Bekorga bobolarimiz qush inida ko'rganini qiladi deb aytmagan. Nimaga qush uyda eshitganini qiladi deyishmaydi ular. Ko'rganini deyapti. Sabab bola tarbiyasi haqida gapirganda aytadiki, bola deydi, tarbiyani bu ko'zidan oladi deydi. Zaps qiladi. Mana kamera zaps qilyapti-ku. O siz olmayapti, bu mana olyapti. Sizga qarasa siz oladi. Bu nima degani? Siz bilan mani bolamiz hayotda hamma qiladigan siz bilan mendan o'rganadi. Biror marta uyda hojatxonaga hech kim abdasta ko'tarib kirmasa, qattiq bola kirib mustahab qiladigan bola bo'ladi. Biror marta